Odamzod bilsa ekan, bu dunyoga kelishi qanchalar qimmatga tushishini. Hayotni qadriga yetarmidi? Men albatta tuzalib ketaman, ana. Bolalar 10 kun. Odamzod bilsa ekan, bu dunyoga kelishi qanchalar qimmatga tushishini. Hayotni qadriga yetarmidi? Men albatta tuzalib ketaman, ana. Bolalar onkogematologiya bo'limida o'tkir limfoblast leykoz tashxisi bilan davolanmoqda. Parosa yarim yil oldin o'shaga kelgandim. Menga telefon qilishdi. Bir bora saraton kasalligi uchragan ekan. Bu gapni eshitganim bilan bo'ldim, rozi dedim-da. Ob kelishda kirsam agar bola turibdi, otxonasi meni ko'rib yig'laverdi. Mana bir oy oldin bolam qo'limda ko'tarib kelgan. Mana bir oy davomida shunchalik o'zgardi. Doktorlarimizga katta rahmat aytaman. Sizlarni kelganingizga ham katta tashakkurlar aytaman. Sizlarga o'xshab, xalqqa yordam qiladigan, davlatimizga naf tegadigan inson bo'lmaydi deyman o'g'lim. Yaxshilik bu shamchiroqqa o'xshaydi. Ilohim, farzandlarimiz yaxshi bo'lib shu yerlarda o'ynab kulib chiqib ketdi. Ota-onadan bag'rida hamma bola sog'lom, baxtli oilada katta bo'lsin. Duo qiling. Ular bolalarimizni sog'lom ketsin. Sizlar niyatlaringizga yetinglar. Ilohim. Xalqimiz shunaqaki, bir mushtdan ursa o'ldirar, bir burdan bersa to'ydirar degan xalqda hech qachon birovni nimasiga befarq qarab turmaydi. Bu holat o'tgan. Yaqin insonimiz. Biz 6 ta kimyo oldik. Shu endi hozir javob bo'ladigan paytda turibmiz, xudo xolasa ozgina qoldi. Hozirgi kunga 50 ta farzandimiz shu yerda davolanmoqda. Oqqon kasalligi, bu o'tkir limfoblast leykoz yoki mieloblast leykoz diagnozi bilan davolanishmoqda. Koreyada yurgan yurtdoshlarimizga ham juda ham katta rahmat. O'zbekistonlik bolajonlarni, bemor bolalarga shunchalik yordam berganlar uchun kattakon rahmat. Ilohim bunaqa tadbirlarni davom ettirishi tarafdorimiz. Chunki saxiy odamlarni berayotgan yordamlari tufayli ko'p bolajonlarimizga doriga muhtojligini kamay sezmasdan oxirgacha to'liq davolanib ketishyapti. O'yinchoqlaringiz bormi? Qani? Qani shu yostiq tagiga qo'yib qo'ydingizmi? Bekitib qo'ydingizmi? Davolab turibsizmi? Yordam qilaveraylik. Xudo bersin. Bolalarimizni shunaqa yaxshi. O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi Yoshlar telekanalida 7-chi qadam xayriya loyihasi tashkil etilgan. Buni tomoshabinlarimiz yaxshi bilishadi. Bu loyihani qamrovi tobora kengayib, muxlislari, qiziquvchilari soni ortib boryapti. Bu galgi xayriyamiz esa ular bilan o'sha Koreya davlatida yurgan ishlab mehnat qilayotgan, o'qiyotgan yurtdoshlarimiz tomonidan tashabbus bilan chiqilgandan so'ng biz aynan mana shu 1-iyun munosabati bilan gematologiya va qon quyish ilmiy tekshirish institutida davolanayotgan 50 nafar bolajonga eng zarur bo'ladigan regidratonik eritmasini olib berish haqida qaror qildik.